Barchaga salom dostlar, sizler bilen Student Uz kanali. Bugün sizler bilen Uz telefonumuz orqali qanday qilib oddiy va oson yo'l bilan intro yasashni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga Legend programmasi kerak bo'ladi. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Biz esa videoni boshladik. Yana bir bor assalomu alaykum do'stlar. Bizga intro tayyorlash uchun birinchi o'rinda bizga mana Legend degan programma kerak bo'ladi. Legend degan mana buning uchun mana bunga kiramiz mana. Shu programma kerak bo'ladi. Agarda bu programma kerak bo'lsa, men iloji boricha Telegram kanalimga qo'shib qo'yishga harakat qilaman va Telegram kanalimga obuna bo'lishni ham unutmang. Buning uchun biz mana kiramiz bu programmaga. Kirganimizda bizga shunday oyna paydo bo'ladi. Bu yerda mana xohlagan yozuvimizni yozib olishimiz mumkin. Juda oddiy intervyular tayyorlashimiz mumkin va ko'pchilikka yoqadi bu intervyular ham. Nima deb? Men ikkinchi kanalim nomini yozib beraman, mana Sport dunyosi. Okay. Bu yerdan xohlasangiz orqasiga rasm ham qo'yishingiz mumkin. Birinchi oddiysini ko'rib chiqamiz. Mana play deb bosamiz. Bu yerda mana xohlagan rangingizni tayyorlashingiz mumkin. Oqni, qorani, mana qizil, yozuv qizil bo'ladi. Bunda qora bo'ladi mana yozuvi. Mana shu yerda har xil ranglar turibdi. Shulardan foydalanishingiz mumkin mana. Shu men shunday qoldim mana. Mana bu tepasida mana. Bu yerda mana tepada. Mana bular barchasi shu effektlar. Mana bosib ko'ramiz mana. Birinchisi shunday. Ikkinchisi mana bunda. Oddiygina oddiy muzika qo'yib qo'ysangiz bo'ladi mana. Juda chiroyli, juda oddiy. Xohlagandek tayyorlab olishingiz mumkin mana. Mana har xillari bor. Menga ko'proq mana bu ham yoqadi mana. Mana bu mana sport dunyosi deb chiqadi, chiroyli. Kimni o'ziga yoqsa mana. Oddiygina yetadi, bachkanalik yo'q. Bang bum bang bum degan muzikalar yo'q. Oddiygina shunday effektlar qilib ham qilishingiz mumkin mana. Meni birinchi introyim shunday edi. Menga bular yoqadi bari. Oddiygina intro. Va chiroyli. Yana nima qilishimiz mumkin? Bunda mana nazatni yozib chiqamiz. Nazatni yozib chiqqandan keyin mana buni tanlasak mana. Galereyaga turganini. Buni tanlasak mana kiramiz. Bu yerdan xohlagan rasmingizni qo'yishingiz mumkin. Sport dunyosiligi uchun men mana taxminanmi, o'zingiz xohlaganingizni qo'yishingiz mumkin. Men mana shuni tayyorlashim, ko'rishim mumkin mana. Okay. Mana rasmning ustiga mana. Rasmning ustiga chiqadi intro. Bu ham juda yaxshi, juda qo'l keladi. Juda oson. Mana. Har xil. Xohlaganingizni tayyorlashingiz mumkin. Mana bu ham chiroyli ekan mana. Menga mana bu ham yoqadi, juda chiroyli. Qisqasi, bu programma orqali siz o'zingizga oddiy va chiroyli introlar yasashingiz mumkin. Bachkana ham emas, boshqa ham emas, oddiygina yasashingiz mumkin. Juda yaxshi mana. Xohlagan effektda. Juda yaxshi programma, juda chiroyli programma. Trailer mana. Juda chiroyli bu ham mana. Videoni boshlanishiga qo'ysangiz chiroyli chiqadi mana bu bittasi yana. Mana sariq qilib qo'ysak chiroyli chiqadi bunisi mana. Sport dunyosi bo'ldi. Bu bilan videoni boshlaydi mana. Intervyu tugaydi. Shunday qisqasi do'stlar, shunday qilib intro tayyorlashingiz mumkin, oddiygina. Mana do'stlar, o'zingiz videoni ko'rdingiz. Albatta, o'z telefoningizdan foydalanib, o'zingiz xohlagan introni tayyorlashingiz mumkin bu programma orqali. Menga bu programmaning yoqadigan tarafi juda oddiy, eng asosiysi sodda, chiroyli va vaqti kam introlar tayyorlash mumkin. Ya'ni 6-7 sekundlik introingizni vaqti kam bo'lganligi yaxshi, chunki tomoshabinlar ko'pchiligi introni ko'rishmaydi va videodan chiqib ketishadi.
Barchangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Barchangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.